O'limni esla, hasadgo'y, o'limni esla, ig'vogar, o'limni esla, munofiq, o'limni esla, birovga zulm qilayotgan zolim. Bu dunyodan bir kuni ketishingni o'ylasangchi, hiyla nayrangingni to'xtatsangchi, buzuqchilikni to'xtatsangchi, ig'voyu fitna fasodlarni qo'y, hasadni qo'y. Axir o'lim bor, bu o'lim 1000 yil narida turmayapti. Bugun kechqurunga yetib borasanmi? Ertagi kun uchun bormisan, yo'qmisan? Hay, o'limni gapirma, hali biz ancha yashaymiz, to'xta, mana ularni bir esib olaylik. Bu ahmoq odam.